Farzandlarimizni ertalab uyg'onganda qanday yuz qo'lini yuvishimiz yoki qanday tishlarni tozalashimiz kerak? Kelinglar bugun bolalarning umumiy gigiyenasi haqida gaplashaylik. Bolalarni o'zi ertalab uyg'onganda birinchi navbatda yuz qo'li, tishlarini yuvishimiz shart. Chunki ko'pchilik o'zi faqat ertalab emas, kechqurun ham yuvishimiz kerak. Chunki farzandlarimiz yoki umuman olganda kattalar ham kechqurun ovqatlangandan keyin kamdan kam tishini yuvishadi. Asosiy bakteriya qoldiqlari esa tish va tilni yuzasida qolib ketadi. Va ertalab qarabsizki, ertalab uyg'onganda og'iz hidlangan, og'iz qurigan, shilliqlar ko'paygan holatda uyg'onamiz. Farzandlarimizni ertalab uyg'onganda yuz qo'llarini, ko'zlarini yaxshilab yuvib, tishlarini yuvib, eng asosiysi til ustini ham yuvishimiz kerak. Chunki 60% bakteriya til ustida qolib ketadi. Ertalab 1000 tishini farzandingizni yuvdingizda bog'cha maktabiga jo'natdingiz, hech narsa yemagan taqdirda ham obedga borib og'iz hidlanishni boshlaydi. Bu esa tilni ustida qolib ketgan bakteriyalar hisobiga bo'lishi mumkin. Bundan tashqari tish bilan, til bilan, oshqozon ichak bilan, burun, tomoq bilan bog'liq holatda og'iz hidlanishi ham mumkin. Lekin asosiy gigiyenaga amal qilsak, bu narsalar sezilarli kam bo'ladi. Tishlarni yuvishni to'g'ri qoidalari ham mavjud. Bu narsani stomatologlar ham juda ham ko'plab aytib chiqishadi. Ya'ni biz bilamizki, tish cho'tkani mana bunaqasiga ishqalaymiz. Bu noto'g'ri. Chunki tishimizni ko'rsak, tishimiz oralari tishlarimiz mana bunday joylashgan, ketma-ket. Siz bunaqasiga yuvadigan bo'lsangiz, mana bunday. Tishlarni orasiga kirmay qoladi. Tabiiy bu narsa. Tishni yuvganda esa mana tepadan pastga qilib yuvsangiz, har bir chiziqlar tish orasiga, tish cho'tga kiradi va to'planib qolgan oziq qoldiqlari yoki bo'lmasa to'planib qolgan o'sha bakteriya infeksiyalar top-toza holatga keladi. Bundan tashqari farzandlarimiz bog'cha, maktab yoki o'yingohlardan kelgandan keyin albatta nafaqat ertalab o'sha o'yingohlardan kelganda qo'l, yuzlarni artishimiz kerak. Qo'llarimizda shunchaki infeksiya ko'payib ketadiki, farzandlarimizga baribir mehribonmiz. O'yingohlardan keyin mahsulotlar, yeguliklar, shirinliklar olib beramiz yoki ovqatlanish shoxobchalariga kirib ovqatlanamiz. Ko'p holatlarda farzandimiz qo'lini yuvish esdan chiqib ketadi. Qo'l yuvilmagandan keyin o'sha kir qo'li bilan mahsulotlarni yegandan keyin turli xil og'iz infeksiyalari, tomoq og'riqlari, ichak infeksiyalari bilan yoki turli xil yuqumli kasalliklar bilan kasallanib qolishi mumkin. Bu narsalarni oldini olish uchun faqatgina gigiyena zo'r bo'lsa, turli xil kasalliklarga chalinish ham darajasi ancha kam bo'ladi. Agar hozir aytganimizdek yuqumli kasalliklar deganda turli xil gijjalar yoki oshqozon ichak muammolari paydo bo'lishi mumkin. Gijjalar o'sha o'yingohlarda, maktablarda ko'p narsalarni ushlaydi, zinalarni ushlaydi, ushlagichlar, parta, stol, xullas aytganda ko'p narsa bilan kontakt bo'ladi. U yerga sog' bola ham ushlagan, kasal bola ham ushlagan, gijjasi bori ham ushlagan. U narsalarni farzand ushlaydi-da, maktab, bog'chada buterbrod yeydi, oziq mahsulotlar yegandan keyin yuqib qolishi mumkin. Lekin qarabsizki, gijja rivojlanadi, gijja rivojlanganda kechqurun uyqu buziladi. Uni natijasida tishlari ham g'ichirlab chiqadi. Tish g'ichirlashini yana bir aytib o'tishimiz kerak. Bu nafas yo'llariga ham bog'liq, kislorod yetishmovchiligi bilan ham bog'liq, gijja bilan ham bog'liq holatlar bo'lishi mumkin. Chunki tekshiruvlarimizda mana vrachimiz qabulda kasallarni ko'ramiz, gijjasi bo'lmasa ham tish g'ichirlashi mumkin, gijjasi bor bolada ham tish g'ichirlashi mumkin. Shuning uchun gijjaga baribir muhim ahamiyat berib qo'yishimiz kerak. Bolalarda ishtaha pasayishi, holsizlik, tez charchoq yoki bo'lmasa ishtahani juda ham kuchayib ketish holatlari ham gijjaga bog'liq. Agar ishtaha yo'qolsa, bilamiz, faqatgina shirinlik yeydi. Shirinlik yeyish esa gijjalarning o'sishi uchun ideal muhit va oziqa manbai bo'lib qoladi. Alimentar so'rish natijasida ichak devorlariga yopishib, qancha ko'p farzandlarimiz shirinlik yeyaversa, gijjalarimiz ham shuncha gurkurab ko'payib ketaveradi. Ko'p ota-onalar kelganda so'rayman, ishtahasi yo'q bolamni ko'p narsa yemaydi deydi-da, shirinlik qanday yeydi deyman. Shirinlik zo'r yeydi. Olib bersangiz kuni bilan yeb chiqadi deydi. Bu degani ishtahasi yo'q emas. Ishtaha haqiqatdan yo'q bo'lsa, bola shirinlik ham yemay qo'yadi. Chunki umumiy ishtaha yo'q. Shirinlik yeyaptimi, demak bu yerda boshqa muammo. Bu muhim signal. Oshqozon ichakka bog'liq allergik proseslarni ko'rib chiqish kerak. Ya'ni bunda pediatr, gastroenterolog va zarurat bo'lsa, boshqa mutaxassislar ham ko'rish kerak. Agar bu muammolar aniqlanadigan bo'lsa, sog'lom ovqatlanish turmush tarziga amal qilishimiz, uyqu rejimi, defitsitlarni to'ldirish, ya'ni vitamin, minerallarni to'ldirish muhim ahamiyatga ega. Chunki ota-onalar ko'p immunitet past deb turib, immunitetga dori beradi, lekin gijjani ahamiyatga olmaydi. Gijja agar bo'lsa, bu yoqda chalg'ituvchi effekt bo'ladi.
ya'ni gijja oshqozon ichakka yopishib o'zini faoliyatini bajaraveradi. Hamma immunitet o'sha yerga kelib yopishadida, yuqori nafas yo'li esa, ya'ni tepada burun, quloq, tomoq nafas yo'llari qolib ketadi. U yoqdan tez-tez birinchi kontakt uchraydigan joy yuqori nafas yo'llari. Infeksiya kelib, to'qnash kelgandan keyin adenoid kattalashib ketadi, burun bitishi, burun surunkali oqishi, anginali kabi muammolar tez-tez bezovta qilib qoladi. Aynan shu gijjani bilvosita ta'sirlari natijasida. Bundan tashqari, agar gijja bo'lsa, siz berayotgan vitaminlaringiz so'rilmasligi ham mumkin. Birinchi navbatda gijjaga ahamiyat qaratish kerak yoki bo'lmasa kompleks bolani davolash jarayonida multivitaminlar, kompleks vitaminlar berib turish kerak. Masalan, shunday vitaminlar borki, tarkibida hammasi mujassam. Ya'ni masalan, vitamin kompleksi tarkibida antigelmin kompleks, osteokompleks, nevrokompleks, ya'ni bir necha xil vitamin va minerallarni yig'ilma jamlanmasi mavjud. Alohida u dori, alohida bu dori qilib o'tirish shart emas. Aynan buni oling deb buni reklama qilmaymiz. Zarurat bo'lsa, o'zingizga ma'qul bo'lgan, atrofingizda vrach tavsiya qilgan boshqa vitamin komplekslar olishingiz mumkin. Agar juda bo'lmasa, tayyor bunaqa mahsulotlar ham bor. Muhimi farzandlaringizni sog'ligi. Aynan shu dorini oling deb uni reklamasi emas. Zarurat bo'lsa, agar topolmasangiz, bu kabi foydali mahsulotlar ham ishlab chiqarilyapti. Foydasi, ya'ni odzivlari bemorlardan eshitib juda ham yaxshi. O'shaning uchun farzandlarimizni birinchi navbatda uyqu, ovqatlanish va vitamin va minerallarni defitsitlarini to'ldirishga qaratishimiz kerak. Yana bir bor aytaman, eng glavnisi farzandimizning sog'ligi. E'tiborli bo'linglar, farzandinglarni sog'lom turmush tarziga amal qilishiga o'zingizlar nazorat qilinglar. Salomat bo'linglar. Mana shunday foydali maslahatlarni o'tkazib yubormasligingiz uchun Vitavinni YouTube kanaliga albatta obuna bo'lib oling. Bundan ham zo'r qiziqarli foydali ma'lumotlarni ulashib boramiz.